Uchoq manzilga ina boshlarkan, ko'zim to'lib oynadan pastga qaradim. Yuragim qafasdagi qushdek pitirlay boshladi. Oh, Madina, tobora hayajonim ortib borardi. Nega ortmasin? Axir biz muborak yerlarga keldik-ku. Ushbu jumlalar Muslimat o'z saytining rahbari Odinaxon Muhammad Sodiq qalamiga mansub bo'lgan Madinaga qo'ysam qadam badiyasidan olingan. Mazkur ijod namunasida muallif muborak umra safari davomida his qilgan taassurotlari, tuyg'ularini ifodalar ekan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tarixlariga, siyratlariga, sahobalar axloqlariga, shu jumladan bugungi kunga murojaat qilgan. Shuningdek, u zot alayhissalomga salovatlar aytib, dil so'zlarini, qalb dardlarini to'kib solgan. Ana shu badiya asos qilib olingan o'ziga xos mavlid marosimi sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan oylari Rabiul Avval munosabati bilan Muslimat o'z saytining majlislar zalida bo'lib o'tdi. Tadbirga bir qancha aziz mehmonlar, Hilol nashr nashriyoti va Islom o'z portali xodimalari tashrif buyurishdi. Marosim odatdagidek muborak Qur'on tilovati bilan boshlandi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammadur Rasulullah. Walladhina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffari ruhamaa'u bainahum. Tarahum ruk'an يبتغون فضلا من الله ورضوانا. So'ng sevimli adibamiz Gulbahor Abdulloh Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bag'ishlab yozgan qasidasini o'qib eshittirdi. Bilamizki, hukmi yo'q bu dunyo ne'matining, ko'ngildir sarmoyasi, oxirat sarvatining sizga salovat salom yo'llagan shu ummatning jannat shohidi bo'ling. Yo Hazrati Muhammad jannatlarga yetaklang. Yo Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Shundan keyin Muslimat o'z sayti xodimalari ijrosidagi go'zal badiya tashrif buyurganlarga havola etildi. Badiyaning har bir jumlasini Risolat filmidagi mashhur musiqa ostida ifodali yetkazib bera olgan jamoa qizlari o'tirganlarni o'zgacha to'lqinlantirishdi. Ey Habibim, men huzuringizga yuragim dardu alamlarga to'lib kelgandim. Dunyoning jabru jafolaridan shikoyat qilgim bor edi. Ummatingiz holidan shikoyat qilgim bor edi. Yurakdagi dardlarimni to'kib solsam, qalbimni bo'shatsam degandim. Ammo siz bilan, sahobalaringiz bilan kechirgan ushbu 3 kun menga butun dardu alamimni unuttirdi. Yashab turgan dunyoyim va uning muammolarini yodimdan chiqardi. Bu 3 kun men go'yoki saodat asrida yashadim. Bu ziyoratimdan majruh ko'nglim ancha taskin topdi. Didoringiz dardlarimga marham bo'ldi. Endi qanday qilib yana o'z dunyoyimga qaytaman? Ey Allohning nabisi, sizning oldingizda ummatingiz ahvolidan juda xijolatdaman. Jonim sizga fido bo'lsin. Meni ham, ummatingizni ham af eting. Uzrimizni qabul qiling. Biz sizga loyiq ummat bo'la olmayapmiz. Bunday go'zal ijrodan ta'sirlangan mehmonlar o'z taassurotlarini bunday ifodalaydilar. Bugungi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning mavlidlariga atalgan Muslimat o'z va Islom o'z portalining bugungi mavlid tadbiriga bag'ishlangan mavlud kechalari juda ham chiroyli tartibda tashkil etildi. Bunda nafaqat eshituvchilar, balki o'ylamanki mazkur tadbirni ishtirokchilari uchun ham juda ham maroqli tarzda o'tdi, chunki bunda ham badiy holatda, ham ilmiy tartibda va aynan she'riy tarzda nashidalarning
aytilishi hamda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytilgan salovatlardan biz juda ham katta maroq oldik. Bu tadbirdan kelgan Rasulullohning siyratlarini, sahobalarning hayotini, ulamolarimizni, olimlarimizni bu zotlarga bo'lgan kitoblarda yozgan har bir ilm meroslarini yana ham o'qib o'rganib, buni yoshlarimizga, ayollarimizga, oilalarimizga yetkazishlikni biz o'zimizga bir niyat qilib ketyapmiz. Hozir gapirayotganlarning ko'pi hajga bormaganman, umraga bormaganman. Misliki o'sha umraga borgandek bo'ldim, haj qilgandek bo'ldim deb hayajonlanishyapti. Lekin mana shu haj umra amalini bajargan holatda biza shu darajaga yetadigan holatda umra qilmaganimizga afsuslanamiz. Chunki bu ma'rifat, bu ruhiy holatimiz shunaqa darajada tayyor bo'lmagan ekan biza. Men o'ylaymanki, men hozir taklif qilaman, iltimos qilaman. Bunaqa tadbirlarni juda ham ko'p o'tkazishligiga Alloh yo'l ochsin. O'ziga xos o'tgan ushbu mavlid marosimiga go'zal salovatlar ham yanada fayz qo'shdi. Sizga minnatdorimiz, bor yo'g'imiz, shonimiz, muhabbat iymonimiz, Muhammad Rasululloh. Tadbir sayt orqali e'lon qilingan tanlovlarda g'olib bo'lgan muxlislarni taqdirlash marosimiga aylanib ketdi. Bugun Mavlid kechasi munosabati bilan o'tkazilgan tadbirimizda Mavlid munosabati bilan chaqirilgan tanlovimiz g'oliblarini ham taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda 3 yo'nalishda o'tkazilgan tanlovimiz g'oliblari. 1-yo'nalish hikmat yo'nalishi bo'yicha Isoxon Yahyoning maqolasi 1-o'rin g'olibi deb topildi. Mushtariylarga eng manzur maqola yo'nalishi bo'yicha esa Mushtarixon g'olibalikni qo'lga kiritdilar. Hakamlar hay'ati Rasulullohni sevishimizga 10 sabab nomli 2 yo'nalish g'olibligiga Ortiqali Abdurahmonovni munosib deb topishdi. Ushbu yo'nalishda mushtariylarga eng manzur maqola muallifi esa Sadiya Tuhfayeva bo'ldilar. Oilamizda Mavlid nomli 3 yo'nalishda esa Joziba Jamol qizi g'oliba deb topildi. Bu yo'nalishda mushtariylarga eng manzur maqola muallifi Maryam G'anishir qizi bo'ldi. Shuningdek, forumda ham o'tkazilgan g'oliblar tanlov g'oliblarini e'lon qiladigan bo'lsak, Saodat asriga sayohat nomli tanlovda 3-o'rin sohibasi Feruza Tojiyeva, yana 3-o'rinlikka Baxtxon Sharipov munosib deb topildi. 2-o'ringa Umida Xoliqova sazovor bo'ldilar. 1-o'rin sohibasi esa Zilola Jo'rayeva bo'ldi. G'oliblarimizni ushbu yo'nalishlarda g'oliblikni qo'lga kiritganlari bilan tabriklaymiz. Boshlovchi Gulbahor Abdulloh tomonidan e'lon qilingan g'oliblarni Muslimat.uz sayti rahbari Odinaxon Muhammad Sodiq maxsus sovg'alar ila taqdirladi. Muslimat.uzda bo'lib o'tgan forum savol-javobida 1-o'rinni qo'lga kiritdim. Shuning uchun men Odinaxon oyaga barchaga rahmat deb qolaman. Sizlar ham ishtirok etinglar. Namangandan kelganman. Ismim Jo'rayeva Zilola. Men Tojiyeva Feruza. Jizzax shahridan keldim. Muslimat forumidagi Saodat asriga sayohat tanlovida, siyratga bag'ishlangan tanlovda 3-o'rin sohibi bo'ldim. Juda ham hayajonim yuqori. Bugungi mavlid juda chiroyli o'tdi. Ustozam duolari, kichkinagina kamtarona urinishimiz shuncha katta baholanganidan juda xursandmiz. Ajoyib tarzda o'tgan ushbu mavlidi sharifni yozma tasmalarga muhrlangan rahmatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning tarixiy so'zlari yanada to'ldirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'qish yozishni o'rganmagan. Lekin o'qish yozishlardan yozuvni biladiganlardan olim zot. U kishi o'qish yozishni o'rganmaganlar deb ta'riflanadi. Bilmaydigan emas. Lekin ilmlari dunyoni barcha olimlarnikidan ko'p olim bo'lganlar. Alloh o'zi bergan, mana shuni ham yaxshi eslab qo'yishimiz kerak. Hozir mana o'qilgan bayzlar Madinatul Nabiy deb ataladi. Makka mukarramada, Madina Munavvarada o'sha taraflarda bugungi kundagi mavlidlarda ham xuddi shunday o'qiladi.
شواز شنقا مدیحن نبینا اقیدان دمک کشیلر بار اولار مولود که تکلیب کلنده مولودنه بر مقامه که گنده بود تا حاضرگیگه اخشه هرکم اوزه یخشی آگن یخشی کرگن یخشی اجرا ایتدگن دمک مدفلرنه اجرا ایتده که گرلر تینگلشده همه سلوات ایتشده قلدلردگی رسول اکرم علیه السلام که بگن محبتلره یعنی ینگلنده مولود مناسبت بلن یعنی اوز دمک رسولاره حق دگی معلوماتلرنه زیاده کلنده محبتلرنه زیاده کلنده بس اکشنی امتلره بولشگه مشرف برگن بندلر امتلر اوزاتنه قنچه مدح کسیگ اوزاتنه تعلیماتنه قنچه ارگن سیگ قنچه بز سیگ بربرمزگه ارگه سیگ شنچه یخش بولن Olim otasi izidan ketayotgan olima Odinaxon Muhammad Sodiq nutq so'zlar ekan. Bu ajoyib mavlid marosimi shayx hazratlari boshlab bergan xayrli ishlarning davomi o'laroq amalga oshirilganini bildirdi va tadbirning o'tkazilishida bel bog'lab xizmat qilgan xodim va xodimalarga o'z minnatdorchiligini bildirib, barchaning haqqiga go'zal duolar qildi. Bu yilgi mavlid oyimiz juda har yilgidan ham ko'ra ajoyibroq o'tdi. Masjidlarimizda, o'quv yurtlarimizda, har joylarda chiroyli, go'zal shaklda nishonlab o'tishdi. Mana hozirgi lavhalardan ham ko'rib turibmizki, Alloh rahmat qilsin, shayx hazratlarimiz ham bu narsaga ko'proq e'tibor berishimizni, go'zal holatda o'tkazishimizni va mana shu tadbir yig'ilishlardan bo'ladigan natijalar, samaralar ser bo'lishini istagandilar. Hozir o'tirib xursand bo'lib turgan narsam niyatlari yaxshi bo'lgan ekan, mana bardavom bo'lib yanada afzal holatlarga yetishib turibmiz. Tan olib aytish kerakki, anjuman yuqori saviyada o'tganidan hech kimning o'rnidan turgisi kelmadi. Aksincha, kelgan mehmonlar ham so'z olib, o'zlarining qalb tuyg'ulari bilan o'rtoqlashdilar. Bir 10-15 kundan beri nazarimda umraga ketayotgandekni his qilyapman. Tarixi Muhammadiyni o'qib o'sha tarixga kirib payg'ambarimiz alayhissalom faqat biz emas butun ummatlarni shunaqa yaxshi ko'rganliklarini tanalarida shunaqa hali Uhud jangidagi bo'lgan qonni to'kilmasligi uchun u zot shunchalik naqa qilganlar o'zimga savol beryapmanda shu insonga munosib ummatmikman deb deyish ko'proq payg'ambarimiz mavlid oyini balkim nafasi durman uchun Allohimni ko'nimga so'yganim shu 15 kundan beri umraga ketyapman bir nima bo'lib qolsa umraga borsam deydigan hatto etti ibodat qilsa mani ko'rpachani qilib qo'yay deb уже paxtani ham to'g'lab naq qilganim Odinaxon Alloh rozi bo'lsin hamma shettiga anaqa tadbir ishtirokchilari hatto mana shu artib surtib yurgan opaxon onaxonlarimizga ham e'tibor birinchi ajr savobdan bersin juda ulug' naqa bugun mana umriga borib keldingiz nazarimda hech bo'lmasa 5-10 odam men bilan bordi borib kelganlar gapirib berganda men his tuyg'u qilmagan edim yig'lab o'tirdim Alloh ajrini bersin hammanglarga shaydosiman rasulning shuncha asr o'tsa ham shaydoligim iymondan Shuning uchun ko'zdanam qay zamonda bo'lmasin qabohatda qolsa olam mayoq bo'lib yoritgay rasuli yo'l boshi rasul akram tuz bo'lmasa taomda bo'lmaganday aslo tam rasululloh sababila qur'onimiz bo'lgan jam bandalikning qomusi qur'onimda mujassam qanday rioya qilmoqni o'rgatar imomi azam ana shunday ajib o'tgan mavlidi sharif barchada birdek katta taassurot qoldirdi Zuhraxon Hamdamova Davronbek Madiyarov Yodgorbek Azimov Abdulhay Xolxo'jayev Muslimat o'z uchun maxsus tayyorlashdi